bismillahi rohmanir rohiym navbatdagi shayx semi rahimahullohga 15 savolda shunday deb savol berilgan ekan mana shu savol ham nihoyatda muhim bo'lgan savollardan bittasi bizni odamlarimizni ko'pchiligi mana shu holatda qaranglar mana shu holatda ya'ni bu savol qanaqa savol? Ma va yusolli ramazon. ramazon Fa in as-sala. savolaytyaptiki agar ramazon oyi keladigan bo'lsa shu ramazon oyi kelganligi uchun ro'za tutib namoz o'qishni boshlab qoladi ba'zilar ramazon chiqib ketadigan bo'lsa namoz ham o'qimaydi ro'zani ham tutmaydi bo'ldi tashlab qo'yadi to kelasi ramazongacha deb turib savol berilgan ekan mana shu holat haqiqatdan ham bizda ham bor mana shu ramazon oyi keladi ba'zilar nima qiladi shu ramazon oyida ja bir hojaka bo'lib qoladi keyin qarasangiz namozxon odam bo'lib qoladi tinmay namoz o'qiyotgan ro'za tutayotgan yana namoz agar nima bo'ladigan bo'lsa ramazon oyi tugaydigan bo'lsa bob boynagidek bo'lib qolaveradi qanday holatda bo'lsa ana shunday buzuqchilik holatida bo'lib qolaveradi ulamolar bu odamni hukmida ixtilof qilgan nima bo'ladi hukmi ayrahimauloh bu kishi mana aytdik alloma bo'lgan odam bu kishi o'zini masalan savoliga mana shu savolga o'zini javobini bergan allat minal adilla aytyaptiki dalillarni ichida menga aniq bo'lgan narsa shuki namozda tarqilishlik namozda butunlay tarqaladigan bo'lsa keyin kufr bo'ladi lekin ba'zi vaqt tarqilib ba'zi u ba'zida o'qib yana ba'zida tarqilib yana ba'zida o'qiydigan odam bo'ladigan bo'lsa bu bo holatda kofir bo'lmaydi deb turib aytgan lekin fosiq bo'ladi deyapti ya'ni bu holatda masalan tushunarli bo'ldi ba'zi vaqt namoz o'qiydida xuddi mana shu hozir mana ramazon oyi kelsa namoz o'qiydi lekin boshqa vaqtlar tashab qo'yadi namozni tashab qo'ygan odam qachon kofir bo'ladi desa sharhi aytayaptiki, namozni butunlay tashab qo'ysa masalan biladi namoz o'qishim kerak deydi de. lekin namoz o'qimasdan yuraveradi ko'pchilikni holat shunaqada ba'zilar nima qiladi ramazonna ham o'qimaydi mana shu odamni hukmi o'zi asli nima bo'ladi deyapti shayx kofir bo'ladi deb turib aytgan o'tgan safarga mana shu o'n to'rtinchi savolni ham javobini o'qiganimizda mana shu narsalarni aytib o'tdik op mana bu yerda ham aytyaptiki dalillarni ichida menga zohir bo'lgan aniq bo'lgan narsa bu odam mana shu holatda kofir bo'lmaydi nima uchun chunki rasululloh aytayaptiki, baynana va kafara." biz bilan u kofir mushriklarni o'rtasidagi farq namoz kim namozni tar qilsa kofir bo'ladi degan namozni tarqilsa demak namozni tarqiganda butunlay tar qilishi kerak keyin kofir bo'ladi butunlay tarqilmaydigan bo'lsa ba'zi vaqtlard o'qib turadigan bo'lsa demak u odam kofir bo'lmaydi lekin fosiq bo'ladi deydi. hozir aytadi bu masalani ham va yana mana boshqa hadisda bayna bayna rajul va shirk kufr kishi şey bilan shirk va kufrni o'rtasida namozni tark qilish bor degan kim namoz tar qilsa kofir bo'ladi deb turib mana imom muslimda bu hadis kelgan demak o'z o'zidan mana shu savolni mana javobini o'qishimiz bilan nima bo'lyapti nima kelib chiqyapti u odamni fosiq ekanligini shayx rahimahulloh tushuntiryapti aytyaptiki bu namoz o'qimaydigan faqat ramazon oyi kelsa keyin namoz o'qib boshlab keyin ro'za tutib boshlaydigan odam u odamni iymonida men shak qilaman deb turib aytyapti shakdaman men uni iymonida u mo'minmi yo mo'min emasmi degan chunki agar haqiqiy mo'min bo'ladigan bo'lsa ramazon oyi bo'lsin boshqa oylar bo'lsin hamma oyda namozni qoldirmaydi chunki namoz muhim bo'lgan ibodat namozni katta islomning shiori qilib qo'ydi au dedi rasululloh islomni mana shu ustuni ushlab turadigan ustunni namoz qildi rasululloh ammo endi robbisini tanimaydigan faqat o'zicha bir ramazonda tanib qoladigan odam u odamni iymonidan men shak qilaman deyapti shayx saymin rahmatullohi alayh lekin men u odamni kufr deb turib kofir bo'lgan deb turib hukm bermayman u odamdava tavaqquf qilaman uni ishi olloh taologa deyapti mana demak mana shu savolga mana shay javob beribdi bo'ldi mana shu yergacha ya'ni nihoyatda qattiq savol javob berge, berganligini topasiz mana shu odamni u kufrmi kofirmasmi ya'ni ixtirof qilingan masalaga bir qator uyg'u berib turib ya'ni ishora qilib aytmoqchi men tavakquf qilaman demoqchi yana yanaham kofir ham deomayapti lekin tavaqquf qilaman deyapti nima uchun çün, chunki u odam mu'minmi, mu'min emasmi o'zi shaknaman men deyapti demak ko'pchiligimiz mana shu holatda bo'lib qolgan ba'zi ko'pchilik odamlarimiz mana shunga e'tibor berishlik kerak shunday namozni nima qiladi tashlab qo'yadi haqiqatdan ramazon oyi kelsagina o'zicha bir haligi qori domla bo'lib oladi mana bu holat u hayotda islomdan maqsad nima ekanligini tushunmagan odam u islomda ne'mat ekanligini musulmon qilib alloh taolo uni yaratib qo'yganligini bir tushunmagan odam tayyor sharoiti bo'lib turib islomga ibodatga sharoiti bo'lib turib ibodat qilmagan odam nima deyish mumkin endi albatta uni iymonida shayx qilish mumkin shuning uchun ham mana shu holatlarda ko'pchiligimiz bir birimizni ogohlantirishimiz kerak bo'lgan holatlar ramazon oyi bo'lsin boshqa oylar bo'lsin har birimiz ro'za tutishimiz kerak mana shu ramazon oyida boshqa oylarda namozlarga mudom e'tibor berishimiz kerak bo'ladi mayli ro'za tutilmasa ham alloh taolo o'zi hammamizga tafiq bersin vallohu alam